Assalomu alaykum, hurmatli aziz birodarlar. Yarim kechasi, soat yarim kechasi ham emas. 10 11lar atrofida kim bilan mashina qilib, maza qilib gaplashib o'tiraman? Albatta, Smentaluz admini Muxbirullo bilan. Men gaplashsam maza qilaman, nimaga? Yaxshi odamlar bilan gaplashsam maza. Chorva ishqibozlari bilan. Bizni mavzu faqat mana shu mollar haqida bo'ladi. Kerakli maslahatlar bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar. Hozir прямой эфир qilyapsizmi? Ya, прямой эфир bas. Instagramga yengil video muxlislarga. Muxbirullo muxlislari bittadan laykni bosib, İşte u прямой эфир boshlandi уже mana YouTube'da. YouTube'da прямой эфир da boshladik. Bir o'tib savollar bo'lsa, bemalol beraverasizlar. Bosaverasizlar. Smentaluzga. Tanjonlaring sog' bo'lsin. Boshladik прямой эфир ni. Laykni